Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Universitet tahsilini tamomlab, endigina ish boshlagan yilim edi. Hayajon bilan 5-sinflarga darsga kirdim. Birinchi darsimni qiziqarli o'tish uchun sinf doskasiga ingliz tilida bir kuni boy bo'lsam, onamga sovg'a qilaman degan jumlani yozdim-da, o'quvchilarga qarab, "Bolalar, siz doskaga yozilgan jumladagi nuqtalar o'rniga o'zingiz xohlagan so'zni qo'yib gapni to'ldiring. Tushunarlimi?" dedim. O'quvchilarga varaq tarqatdim. Sinf suv quygandek jimjitlik ichida qoldi. Bolalar sinf taxtasiga ko'z tikib xayolga berildilar. 5 daqiqadan so'ng sinf xonasini kezib, tarqatgan qog'ozlarimni yig'dim va birma-bir o'qiy boshladim. Onasiga qasr sovg'a qilishni, mashina olib berishni, haj ziyoratiga yuborishni orzu qilarkan mening jajji do'stlarim. Beg'ubor orzularni o'qiganim sari sinfda kulgu ko'tarilar, tabiati pokiza bolajonlarning shaffof niyatidan ko'nglimga nur inardi. So'nggi varaqdagi yozuvni o'qidim. Bu yozuvning egasi sinfga shu yili yangi kelgan, hech kim bilan ochilib gaplashmaydigan ma'yusgina bolakay edi. "Oramizda romantik do'stimiz ham bor ekan," dedim. "Sardor, o'rningdan turib, o'rtoqlaringga bu varaqqa nima yozilganini tushuntirasanmi? Bir kuni boyib ketsam, onamga juda ko'p gullar sovg'a qilaman deb yozilgan, ustoz." Sardorning ovozi mahzun, lekin qat'iyat bilan chiqdi. Sinfda yengil kulgi ko'tarildi. "Men juda boy bo'lsangiz degandim. Ya'ni, o'zingizni boyib ketgan badavlat deya tasavvur qilib so'ng yozing," dedim. "Shunga qaramay, gul olardim deganingning o'ziga xos sababi bordir?" deya so'radim. Biroz jim turdi-da, "Xayolimga boshqa narsa kelmadi-da, ustoz," dedi ohista. Chehrasida Mona Lizaning yuzidagi tabassum va qayg'u qorishiq g'arib ifoda zohir edi. "Tushuntirdim-ku, Sardorjon, xayolingga biror nima kelishi uchun yana nima qilishim kerak edi?" Javob varaqalarini bolalarga tarqatdim. Dars yakunlanganini bildirib qo'ng'iroq chalindi. Bolalar to'zg'igan ari uyasidek tashqariga otildilar. Ertasi kuni tongda maktabga kelsam, Sardorning otasi meni koridorda kutayotgan ekan. Qo'lida kecha Sardorning orzusi yozilgan, g'ijimlangan qog'ozga ko'zim tushdi. O'tirib biroz gaplashdik. So'ng u ketdi. Oyog'imni zo'rg'a bosib o'qituvchilar xonasiga kirdim. Boshim aylanardi. Yuragimdan o'kiriqqa o'xshagan narsa to'liqib kelar, nafasim tiqilib, ichimda nimadir portlashga shay turgandek edi. Men qog'ozdagi kichik bo'shliqni gul bilan to'ldirgan, Sardorning hayotidagi ulkan bo'shliqni ham gul bilan to'ldirishga urinayotganini angladim. 3 oy avval baxtsiz hodisa tufayli onasidan ayrilgan bolakay har juma kuni otasi bilan onasining qabrini ziyorat qilishni kanda qilmasligini va o'zi bilan onasi yoqtirgan gullarni olib borishini bildim. Kecha tunda otasi eshitmasligi uchun yuzini yostiqqa o'rab tonggacha o'ksib yig'laganini eshitdim va angladimki, faqatgina universitetning o'qituvchilik diplomi bilan ustozlikni o'rganib bo'lmas ekan.